aynan Fotiha surasini o'qishni boshlaysiz. Ikkinchi qadamda qanday? Albatta, tahoratli holatda Fotiha surasini o'qiysiz 7 marotaba. Bir marotaba o'qiysiz, bir marotaba o'qib bo'lgandan keyin ey Allohim, mana shu Fotiha surasini barokatidan menga shifo bergin. Ey Allohim, ikkinchi marta o'qiganingizdan keyin ey Allohim, menga rizq eshiklarimni ochgin. Uchinchisi, Allohim meni daromadlarimni barakali qilgin. To'rtinchisi, farzandlarimni esli xushli qilgin. Beshinchi marotaba Fotiha surasini o'qib bo'lasiz. Undan keyin yana niyat. Mana shunaqa qilib 7 marotaba Fotiha surasi o'qiladi. Bir marotaba o'qib tugatganingizdan keyin istak aytiladi. Ikkinchi marotaba o'qib tugatasiz, yana istak aytiladi. Uchinchi marotaba o'qib tugatasiz, yangi niyatingiz aytiladi. Va 7 marotaba o'qib tugatib, 7 ta niyatni shakllantirasiz. Hamda iloji boricha mana shu Fotiha surasini o'qiyotganingizda bir stakan suvni yoningizga qo'yib qo'yishingiz kerak. Bir stakan suv amaliyoti bor psixologiyada. Aynan suvga aytgan so'zlarimiz, suvga aytiladigan affirmatsiyalarimiz bu bizni tanamizga mana shu suvni iste'mol qilganimizdan keyin qaytib keladigan